Tarbiya farzand uchun eng muhim vazifalardan. Hazrati Ali aytadilar: ilmi bor bo'lsa-yu, lekin adab bo'lmasa, inson izzat sharaf topmaydi. Hasan Basriy aytadilar: "Man la adaba lahu la ilma lahu." Odobi yo'q odamni ilmini e'tibori yo'q. Ilm bor, adab yo'q, ilm bekor ekan. Dinimizdan asosiy maqsad, azizlar, bu odob. Din butkul odobdan iborat. Ibodati bor, ilmi bor, adab bo'lmasa, u bekor bo'lib qoladi, azizlar. Dinimizda eng katta narsa bu odob bo'ladi. Ilm odobdan keyin turadi. Shunaqa fatvolar bor. Ilmsiz odobli odam ilmli beodobdan yaxshi. Ilmsiz odobli odam yaxshi ilmli beodob odamdan. Ilmi boru adab bo'lmasa, u kerak emas ekan bizga unaqa ilm. Birinchi narsa, azizlar, bu odob. Odob avvalambor ota-onadan. Mana shu farzandlarimizga, ayniqsa mana kechqurun yig'ilganda, shomdan keyin xontaxta atrofida, azizlar, ko'proq suhbat qilishimiz kerak. Hozir mana televizor hamma xonadonda o'chmaydi kechasi 10-11gacha. O'shani biroz o'chirib qo'yib, "Qani bolalarim", deb o'tirib, amru ma'ruflarni eshitamiz, juma suhbatlarini eshitamiz, kitob o'qiymiz, diniy adabiyotlarni o'qiymiz, bilganlarimizni bolalarimizga aytishligimiz kerak, nasihat qilishligimiz kerak.